Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda respublikamizning barcha hududlarida mahallabay ishlash tizimi bo'yicha o'rganish ishlari davom etmoqda. Respublika ishchi guruhining navbatdagi o'rganish manzili Jizzax viloyati bo'ldi. Sodir etilgan yo'l transport hodisasida tez va sifatli birinchi tibbiy yordam ko'rsatish inson hayotini saqlab qolishda eng muhim omildir. Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvning bugungi dasturi orqali tanishtirib o'tamiz. Dastlab ijtimoiy tarmoqlarda sohaga oid tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar beramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Nexia va Cobalt avtomobillariga o'rnatilgan multiradarlar yo'qotiladi sarlavhasi bilan tarqalgan xabar yuzasidan munosabat beramiz. Ushbu avtomatlashtirilgan mobil komplekslar O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasida investitsiyaviy loyihani amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq bosqichma-bosqich amaliyotga joriy qilib kelinmoqda. Mobil komplekslar fiksatsiya qilish tizimining texnika va jihozlari belgilangan standart va talablarga muvofiqligini, inson omilini rad etib avtomatlashtirilgan dasturda ishlashini va foydalanuvdan chiqarilmasligini ma'lum qilamiz. Ayrim ijtimoiy tarmoq abunachilaridan esa asoslantirilmagan, aniqlik kiritilmagan ma'lumotlarni turli noo'rin izohlar bilan omma e'tiboriga tarqatmasliklarini so'raymiz. Respublikamizning barcha hududlarida mahallabay ishlash tizimi bo'yicha o'rganish ishlari davom etmoqda. Endigi lavhamiz Namangan viloyati Chortoq tumanining qizil hududga kiruvchi mahallalarida o'tkazilgan o'rganish ishlari haqida bo'ladi. Namangan viloyatining Chortoq tumanida jami 57 ta mahalla mavjud. Tumandagi 4686 ta xonadonda istiqomat qiluvchi 194686 nafar fuqarolarning 18096 nafari shaxsiy transport vositasiga ega. Ushbu haydovchilar tomonidan joriy yilning shu vaqtiga qadar 3897 marotaba qoidabuzarlik sodir etilgan. Mazkur qoidabuzarliklarning asosiy qismi, ya'ni 1534 tasi 25-30 yoshgacha bo'lganlar hisobiga to'g'ri keladi. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisalar soni esa 28 ta. Mazkur mahallalar 6 ta kvadratga ajratilib tahlil etilganda hududlarning barchasi qizil toifaga kirishi aniqlandi. Shu boisdan Chortoq tumanini qizil toifadan bosqichma-bosqich yashil toifaga o'tkazish uchun Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i rahbarligidagi ishchi guruh hududda o'rganish ishlarini olib bordi. Dastlab tuman ichki ishlar bo'limi binosida mahallabay ishlash tizimiga biriktirilgan xodimlar ishtirokida tongi yo'riqnoma bo'lib o'tdi. Unda xodimlarga kun davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab berildi. Shundan so'ng boshqarma boshlig'i tumandagi Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'ini binosida bo'lib, mahalla beshligi hamda kvadrat tizimiga biriktirilgan inspektorlar bilan muhokama yig'ilishi o'tkazdi. Unda mahallada joriy yilning shu davriga qadar sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari, ularning kelib chiqish omillari tahlil qilinganda asosan 18-35 yosh atrofidagi fuqarolar tomonidan qoidabuzarliklar ko'p sodir etilayotgani ma'lum bo'ldi. Shu boisdan ishchi guruh rahbari mas'ullarga shu yoshdagi aholi bilan targ'ibot, tushuntirish va ogohlantirish ishlarini yanada ko'paytirish lozimligini alohida ta'kidladi. Yig'ilish so'ngida hududda yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha aniq takliflar berilib, ijrosini nazoratga olish beshlik a'zolari, kvadratga biriktirilgan inspektorlar va boshqa aloqador idora mas'ullariga yuklatildi. Biz Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'inimiz markaziy joyda joylashgan va bizda markaziy ko'chalarimiz juda ko'p, serqatnoq ko'chalarimiz bor. Biz mana prezidentimizni tashabbusi bilan kvadrat tizimi tashkil etilgan va bu bosh tizim asosida biz yo'l patrul xizmati xodimi bilan hamkorlikda ish tashkil etamiz. Biz oldin bu patrul GAI xodimlarini biz faqat ko'chalarda ko'rganmiz. Lekin hozirda biz ular bilan birgalikda xonadon-xonadon yurib, mahallalarda targ'ibot tashviqot ishlarini olib boryapmiz. Mana bugungi biz seminarimizda mana Namangan viloyati GAI bosh rahbari kelib biz bilan suhbat olib borildi. Suhbat jarayonida bizga amaliy ko'nikmalar berildi. Bular tomonidan va mana shu ko'nikmalar asosida biz o'zimizni takliflarimizni ham kiritdik. Mahallabay kvadrat ishlash samaradorligini oshirish maqsadida tashkil etilgan ishchi guruh tomonidan Chortoq tumanidagi avtomobil qatnov yo'llarida eskirgan va yaroqsiz holga kelib qolgan yo'l belgilari yangilariga almashtirilib, yo'l yotiq chiziq
chiziqlari hamda piyodalar o'tish yo'laklari qaytadan chizildi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan o'tkazilgan sayyor qabul davomida tumanning 3-sektor hududiga kiruvchi Turkiston mahallasi aholisi tomonidan bildirilgan murojaatga asosan qatnov yo'lining yo'nalishi o'zgartirilib, piyodalar o'tish yo'lagi joriy qilindi. Buning natijasida ushbu yo'lda yuzaga kelayotgan tirbandliklar va tartibsiz harakat bartaraf etilishiga erishildi. Keyingi manzil tumanning 5-kapa mahallasida joylashgan 48-sonli umum ta'lim maktabi. Boshqarma boshlig'i tomonidan maktab va maktabgacha ta'lim bo'limi rahbarlari, maktab o'qituvchilari va boshqa aloqador idora vakillari ishtirokida o'quvchilar bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish borasida aniq mexanizmlarni yo'lga qo'yish, hamkorlikda manzilli chora-tadbirlar belgilash maqsadida yig'ilish tashkil etildi. Yig'ilish davomida yo'l bo'yida joylashgan barcha maktablarga tumanda faoliyat yuritayotgan avtomaktablardan yo'l posbonlari biriktirilib, ularga bolalarni maktabga kelish va ish vaqtida yo'llardan xavfsiz harakatlanishlarini ta'minlash vazifasini yuklash taklifi berildi. Yig'ilishda shuningdek bolalar bilan bog'liq salbiy hodisalarni oldini olishda ota-ona, mahalla, maktab va yo'l patrul xizmati inspektorlarining mustahkam hamkorligi muhim ahamiyatga egaligi ta'kidlandi. Shundan so'ng boshqarma axborot xizmati tomonidan tayyorlangan maxsus film yig'ilganlarga namoyish etildi. Boshqarma boshlig'i maktabdagi yo'l qoidalarini o'rgatishga ixtisoslashtirilgan maxsus sinfxonada ham bo'lib, darslar boshlangunga qadar u yerdagi mavjud kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha mas'ul ularga tegishli topshiriqlar berdi. Mazkur mahalladagi 11-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyatini o'rganish davomida bog'cha yo'l bo'yida joylashganligi va avtomashinalar qatnovi kengligi bois ushbu yo'lda xavfsiz harakatni ta'minlash uchun mas'ullar bilan lozim chora-tadbirlar belgilab olindi. Avtomashinalar o'g'irlanishi va olib qochilishi bilan bog'liq holatlar ham ishchi guruhning e'tiboridan chetda qolmadi. Boshqarmaning mas'ul xodimlari tomonidan avtomobillarni yuvish shoxobchalari, ustaxonalar va avtobekatlarda targ'ibot hamda tushuntirish ishlari olib borildi. Unda fuqarolarga o'z transport vositalarini qarovsiz tashlab ketmaslik borasida tushuntirishlar berilgan bo'lsa, ustaxona egalariga fuqarolar tomonidan ta'mirlash uchun qoldirilgan transport vositalarining tegishli hujjatlarini tekshirish, uning o'g'irlanmaganligiga ishonch hosil qilish va ishonib tashlab ketilgan transport vositalarini ruxsatsiz boshqarmaslik bo'yicha qat'iy ogohlantirishlar berildi. Targ'ibotlar yakunida avtomashina olib qochgan shaxsga qanday jazo qo'llanilishi to'g'risida ma'lumotlarni o'zida aks ettirgan bukletlar tarqatildi. Ishchi guruh o'rganishlari doirasida haydovchi, piyoda va velosipedchilar bilan so'rovnomalar o'tkazildi. So'rovnomalarda keltirilgan savollarga barcha fuqarolar befarq bo'lmay, yo'l harakati xavfsizligini ishonchli ta'minlashda daxldorlikni his etgan holda xolis javob berishdi. Shuningdek, yo'l transport hodisalarini oldini olishda zarur bo'lgan takliflarini ham qoldirishdi. Ushbu so'rovnomalarni tashkil etishdan asosiy maqsad tuman aholisining avtomobil yo'llari infratuzilmasi haqida fikr va takliflarini o'rganish orqali aniqlangan muammolarni bartaraf etib, bildirilgan takliflarni tegishli tartibda ko'rib chiqish va buning natijasida tuman hududida namunali tartibli harakatni yo'lga qo'yishdir. Mash mahalla bay tizimiga yo'l patrul xizmati bo'lingan bo'lsa, bu juda yaxshi ish. Oldingi vaqtda mana bitta tumanda transport hodisasi 5000 bo'ladigan bo'lsa, hozirgi 15000 ko'payib ketdi. Avtomobillar ko'payib ketdi. Piyodalar yo'z bo'lishi ham ko'p. Lekin shunga nisbatan maktabli o'tishimiz bilan ograничение qo'yildi. Tezlikni kamaytirildi, yo'l belgilarini o'sha qisqartirib, tezlikni kamaytirib beryapti. U ham yaxshi bu ham. Lekin mana siz hozir aytgan narsangiz mahalla bay juda to'g'ri. Bunaqa narsalar oldin bo'lmagan-da endi. Masalan, mana yo'l transport hodisasini oldini olish maqsadida yo'llarda chiziqlar bo'lmagan. Xo'p, to'xtash belgilari yerlarga yozilmagan stoplar. To'g'rimi? Bir daraxtlar, paraxtlarning orasiga qo'yilsa ham yerlarga yozilmagan. Hozir yerlarga ham yozib qo'yibdi stop deb. Yoki bo'lmasa zebra chiziqlarini, piyodalar o'tish joylarini ko'rsatib qo'yapti. Bu menga yaxshi fikr deb o'yladim. Yo'lda sizning harakatlanishingizga noqulaylik tug'diradigan holatlar haqida gapiring. Menga yo'lda noqulaylikni tug'diradigan asosan piyodalar bilan velosipedlar. Velosiped haydovchilari, hozir yangi chiqib qoldi mana skuterlar. Ovozsiz yo boshqasiz signal skip qoladi, aqlingizda yo baqingizda. O'shaning hisobiga odam cho'chib yuradi. Taklifim endi o'shalarga ham bir yo'l qoidasi bo'yicha yo yo'l chekkasidami bir yo'l ajratilsami velosipedlarga, o'sha skuterlarga. Skuterlar ayniqsa qarama-qarshi tomoningizdan ko'p kelib qolyapti. O'ng tomondan yurmaydi, chap tomondan yuradi. O'shaning uchun o'shalarni ham bir tartibga solib, o'ng tomondan bir joy ajratib qo'ysa yo'l chekkasidan. Shu men taklifim shu.
Shuni alohida ta'kidlash lozimki, mahallabay kvadrat ishlash tizimi doirasida tumanda yo'l transport hodisalarini oldini olish, qoida buzarliklarini kamaytirish va tartibli hamda namunali harakatni ta'minlash maqsadida 117 km yo'l chiziqlari chizildi. 14 ta yo'l belgilari o'rnatildi. 45 ta piyodalar o'tish joylari qaytadan soz holga keltirildi. Qoida buzarliklar o'chog'i hisoblangan 3 ta hududga foto, video fiksatsiyali qoida buzarlikni qayd etuvchi kuzatuv kameralari o'rnatildi. Bozor hududlari, chorrahalar va serqatnov yo'llarga haydovchilarni ogohlikka chorlovchi bannerlar joylandi. Shuningdek, kvadrat inspektorlari mahalla beshliklari bilan hamkorlikda uyma-uy yurgan holda fuqarolar bilan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida muntazam profilaktik suhbat va tadbirlar o'tkazib kelishmoqda. Mahallabay kvadrat ishlash tizimi samaradorligini oshirish borasidagi ishlar har kuni barcha hududlarda davom etmoqda. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi topshirig'iga asosan hududlarda yo'l harakati xavfsizligiga oid choralarni tanqidiy ravishda qayta ko'rib chiqish hamda barcha vakolatli davlat idoralari faoliyatiga baho bergan holda ushbu soha darajasini keskin oshirish bo'yicha tuzilgan ishchi guruh respublika hududlarida o'rganish ishlarini davom ettirmoqda. Hududlarda yo'l infratuzilma holati, harakat ishtirokchilariga yaratilgan yo'l sharoitlari ahvoli hamda sohaga oid normativ huquqiy hujjatlarning joylardagi ijro darajasini o'rganish maqsadida tuzilgan respublika ishchi guruhi joriy yilning 14-18 avgust kunlari Jizzax viloyatida bo'ldi. Dastavval avariya o'choqlari, ularning kelib chiqish sabablari va yo'l transport hodisalari sodir etilishiga ta'sir qilgan sharoitlar viloyatning barcha shahar va tumanlarida joyiga chiqib o'rganildi. Jumladan G'allaorol tumani hududidan o'tuvchi M39 avtomobil yo'lining 1016-1021 kilometrlarida ikkita qayrilib olish joylari yopilib, kesishma svetofor orqali tartibga solinishi rejalashtirildi. Yuk avtomobillarining Jizzax shahrini aylanib o'tishlarini tashkil etish maqsadida Jizzax shahridagi Tor R38 avtomobil yo'lining 33 kilometridagi yo'l o'tkazgichini qayta qurish ishlari bilan tanishib, qurilish ishlarini jadallashtirish maqsadida hamkorlikda qo'shimcha tadbirlarni amalga oshirish belgilandi. Shuningdek, Jizzax shahar Islom Karimov ko'chasidan Yangi O'zbekiston massiviga olib boruvchi yo'lda temir yo'l ustidan qurilayotgan 4 km 700 metr masofani tashkil etuvchi yo'l o'tkazgich loyihasi va qurilish ishlari bilan tanishilib, harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha takliflar berildi. Viloyatning barcha hududi ishchi guruh tomonidan taftishdan o'tkazilib, yo'l harakatini ishonchli ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Xususan Zomin tumanida Tor R34 avtomobil yo'lining 47 kilometri hamda Tor K259 avtomobil yo'llari kesishgan choraha o'rganib chiqilib, choraha tartibga keltirilgan bo'lsa, Tor R34 avtomobil yo'lining 47 kilometri bilan Tor K239 avtomobil yo'llari kesishgan chorrahaga hamda Qayirma mahalla fuqarolar yig'ini Ulug'bek ko'chasidan Tor R34 avtomobil yo'liga chiqish joylariga svetofor qurilmalari o'rnatildi. Bundan tashqari Jizzax viloyatida harakat ishtirokchilari o'rtasida ijtimoiy so'rovlar o'tkazildi. Ijtimoiy so'rovnomada jami 1107 nafar fuqarolar o'z fikr va mulohazalarini bildirishdi. Shuningdek, viloyat hududida qoidabuzarliklarni foto, video qayd etuvchi texnik vositalar o'rnatish holati ham o'rganildi. O'rganishlar davomida majburiy ijro byurosining ish yurituvida bo'lgan yo'l harakati qoidabuzarliklari bo'yicha o'z vaqtida undirilmagan 7157 ta ijro hujjatlari aniqlandi. Bundan tashqari baholash amaliyotiga kiritilgan xavfsiz yo'l indeksi 29 ta indikator va mezonlar asosida hudud va mas'ul mutasaddilarning faoliyati ham o'rganildi. Shuningdek, jamoat transportini takomillashtirish, aholiga sifatli transport xizmatlarini ko'rsatish yo'nalishidagi ishlar ham o'rganildi. Aholining jamoat transportiga bo'lgan ehtiyojini to'liq qondirish uchun jami 500 ta avtobuslar talab etilayotganligi, hozirgi kunda viloyatda faoliyat olib borayotgan avtokorxonalarda jami 330 ta avtobuslar mavjudligi ko'rildi. Jizzax shahridagi avtoshoq bekatlar ham o'rganilib, yo'lovchilar uchun qulay sharoitlar yaratish yuzasidan topshiriqlar berildi. Mana hammamiz bilamiz, turistlik bo'yicha jamoat transportini rivojlantirish tadbirlari ularda ishini yaxshilash bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirilyapti. Jizzax viloyatida ishchi guruh shu jarayonlarni o'rganib bordi. Respublikamiz bo'yicha Jizzax viloyatidagi harakat xavfsizligini rivojlantirish bo'yicha qilgan chora-tadbirlarimizni viloyatdagi amalga oshirish jarayonlari ko'rib chiqildi, chora-tadbirlar belgilandi va bu bora bo'yicha ishlar amalga oshirishimiz
yo'l xaritasi ishlab chiqildi va bu bora bo'yicha ishlar davom etyapti. Ishchi guruh tomonidan viloyatda bolalar va yoshlar o'rtasida xavfsiz harakatlanish madaniyatini shakllantirish, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilish yuzasidan amalga oshirilgan ishlar ham o'rganildi. Xususan viloyatda umummilliy dasturga asosan tashkil etilgan yo'l harakati qoidalarini o'rgatish sinfxona va maydonchalari jihozlaridan maqsadli foydalanish, targ'ibot materiallaridan to'g'ri foydalanish, umumta'lim maktablarida yo'l harakati qoidalari yosh targ'ibotchisi klublarining faoliyati o'rganildi. Aynan o'rganish natijalariga ko'ra belgilangan kamchiliklar va bundan keyin yangi o'quv yilida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalarni bevosita mutasaddi rahbarlarga yetkazish maqsadida alohida seminarlar tashkil etildi. Va mana shu seminarlarda yo'l harakati xavfsizligi sinfxonalari mavjud bo'lgan maktab direktorlari hamda bog'cha mudiralari ishtirok etishdi va o'zlariga bundan keyingi yangi o'quv yilida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar yuzasidan o'zlariga aniq bir rejalar, maqsadlar qo'yib olishdi. Bundan tashqari avtohalokatlarda jabrlangan fuqarolarga shoshilinch va malakali tibbiy yordam ko'rsatish sifati o'rganildi. Mana bu o'tgan bir hafta davr mobaynida yo'l harakat xavfsizligi tashkiloti bilan hamkorlikda bizning sog'liqni saqlash tizimida Respublika tez tibbiy yordam Jizzax filiali va shoshilinch yordam ko'rsatish xizmati markazi Jizzax filiali bilan qo'shma ishlar olib borildi. Bu ishlar davomida hududlarda sodir bo'ladigan yo'l transport hodisalarida birinchi navbatda fuqarolarga tez va sifatli tibbiy yordam xizmatini ko'rsatish va aholini hayotini saqlab qolishga ko'riladigan chora-tadbirlar tushuntirib bu bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqildi. Bizning kelgusidagi pirovard maqsadimiz yo'l transport hodisalaridan jabr ko'rgan bemorlarga birinchi navbatda tezkor va tibbiy sifatli tibbiy xizmat ko'rsatib, ularning hayotini saqlab qolishdan iboratdir. Olib borilgan o'rganishlar natijasida aniqlangan kamchiliklar yuzasidan aniq chora-tadbirlar belgilanib, yo'l xaritasi ishlab chiqildi va viloyat hokimi huzurida sektor rahbarlari va mutasaddi idora tashkilot rahbarlari ishtirokida kengaytirilgan muhokama yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda so'zga chiqqan ishchi guruh rahbari Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i o'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish borasida mas'ul idora tashkilot rahbarlariga o'z ko'rsatmalarini berdi. Muhokama yig'ilish so'ngida viloyat hokimi so'zga chiqib, hududlarda aniqlangan kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf etish yuzasidan tuman shahar hokimlariga aniq topshiriqlar belgilab berdi. Sodir etilgan yo'l transport hodisasida tez va sifatli birinchi tibbiy yordam ko'rsatish inson hayotini saqlab qolishda eng muhim omildir. Endigi lavhamiz 103 kol markazi tizimi hamda Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialidan maxsus tayyorlangan. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyda o'z vaqtida va samarali birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, jabrlanganlarning hayotini saqlab qolish va jarohatdan keyingi davrda tiklanishni tezlashtirishning eng muhim omilidir. Tahlillarga nazar tashlasak, joriy yilning 7 oy mobaynida Jizzax viloyatida jami 212 ta yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, unda 127 ta holatda 206 nafar fuqarolar turli xildagi tan jarohatlari olgan bo'lsa, 85 ta holatda 92 nafar fuqarolar afsuski halok bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi topshirig'iga asosan tashkil etilgan Respublika ishchi guruhi yo'l transport hodisalarida bemorlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish sifatini o'rganish maqsadida 103 kol markaz tizimi hamda Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialida bo'ldi. Yo'l transport hodisalaridan jabrlanganlarga 103 tizimida qanchalik tez va sifatli yordam ko'rsatishini o'rganish jarayonlaridamiz. Biz hozir 103 tizimini to'g'ridan to'g'ri tekshirishimiz ham mumkin. Qanchalik tez javob berishini bilamiz. Ishlamas tez yordam operatori. Qaysi demak, qaysi operatorimiz? 5-chi operatorimiz. Ishlamas. 5-chi operatorga yuraylik. 103 kol tizimi sifatli yo'lga qo'yilgan. Kol markazimizda 24 soat uzluksiz aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish uchun ishga qo'yilgan. Yo'l transport hodisasi ro'y bergan vaqtda bu yerda
Bunlar o'sha tezlikda o'sha yerni registratsiya qilinib, va kerakli joylarimizga, ya'ni respublika tashkilotlar, viloyat tashkilotlarimizga o'zimizni maxsus brigadalarimizga yo'naltiradi. Va o'sha vaqt o'zida biz birinchi yordam ko'rsatamiz. Har bir tez tibbiy yordam mashinasida shu GPS tizimi ish faoliyatda turibdi. Undan tashqari 56 ta tayanch punktlarimiz bor. O'sha yerga qarab qaysiga yaqin brigadalarga uzatiladi, chunki bu yerda mana xarita hammasi bizda hozir faoliyatda turibdi. Mana meddata tizimini ishga qo'yganmiz. Jizzax viloyati bo'yicha qariyb 1 million 500 ming aholiga 13 ta stansiya, 56 ta tez tibbiy yordam shoqobchalari, 126 ta transport vositalari xizmat qiladi. Viloyat bo'yicha 14 dona reanimatsion avtomashinalar mavjud bo'lib, ular tibbiy jihozlar bilan to'liq ta'minlangan. Mana bizani bu tez yordam mashinamiz, bunda apparaturalar bilan jihozlangan, bu birinchi yordam uchun boriladigan mashinamiz. Bu mashinamiz reanimatsion mashina. Bunda mana kislorodli sistemalarimiz joylashgan. Mana atsoslarimiz, bunda defibrillatorimiz, kardiomonitorlarimiz bor. Ambu qoplarimiz, bemorlarga birinchi yordam ko'rsatish uchun sherdi o'zida, mashina o'zida birinchi yordamni ko'rsatib, shoshilinch markazimizga bemorlar olib kelinadi. Kol markaz tizimi o'rganilgandan so'ng Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialida yo'l transport hodisasi natijasida murojaat qilgan bemorlar uchun yaratilgan sharoitlar va xizmat ko'rsatish sifati o'rganildi. Bizning markazimizda 12 ta funksional klinik bo'limlar bor. Bundan tashqari qabul bo'limi va Department Emergency shoshilinch qabul bo'limi tashkil qilingan. Bu shoshilinch qabul bo'limi degani bu 3 ta zonaga bo'lingan, qizil, yashil va sariq zonalariga. Qizil zonada bular shoshilinch bemorlarning ahvoli hayotiga xavf solayotgan bemorlarga yordam ko'rsatayotgan hudud. Sariq zonaga bular ham shoshilinch yordamga muhtoj, lekin hozirgi kunda o'sha paytda bemorning ahvoli hayoti xavf ostida emas. Va yashil zona bu bemorlar yengil bemorlar hisoblanadi. Bular uchun alohida yashil zona tashkil qilingan. Ishchi guruh a'zolari yo'l transport hodisasida jabrlangan fuqarolarga qanday tez tibbiy yordam ko'rsatilishini o'rganish jarayonida davom etmoqda. Hozir biz xirurgiya reanimatsiya bo'limiga tashrif buyurdik. Bu bemorimiz yo'l transport hodisasi bosh miya og'ir darajali jarohati, bosh miyaga qon quyilishi diagnozi bilan operatsiya bo'lgan bemorlar bugun ahvoli operatsiyadan keyingi holatga to'g'ri keladi. Dinamikada ahvol yaxshi tomonga o'zgaryapti. Bu bemorda xuddi shunday yo'l transport hodisasi, bosh miya og'ir darajada lat yeyishi, ko'krak qafasi a'zolari jarohati bilan bu bemorga operatsiya o'tkazilgan, ahvoli dinamikada yaxshi tomonga o'zgaryapti. Bu bemorimizda yo'l transport hodisasi, politravma, bu yerda bosh miya jarohati, ikkala oyoq boldir son suyaklaridan sinishi, ko'krak qafasi a'zolari lat yeyishi, chap bilak sohasida suyaklarning sinishi bilan bemorga operatsiya o'tkazilgan. Hozirgi bemor koma holatda edi, hozir bemor uyg'onyapti. Ahvoli yaxshi tomonga o'zgaryapti. Jarohat juda og'ir holatlarda bizga bemorlar kelyapti, politravmalar bilan. Lekin mana shu markazimizga kelgan bemorlarda kelgandan yuqori malakali yordam ko'rsatayapmiz. To'g'ri, bizda hamma bu uchun hamma sharoitlar bor. 2 kun 3 kunda uyga javob beramiz. Yaxshi temperaturasi yo'q, antibiotiklar olyapti. Salbinaga qarshi kollar hammasi qilingan. Umumiy holati yaxshi. Qopdan mana kecha bizlarga yo'natgan. Davolashni davom ettirish uchun. Buni hozir yaralarni ko'rib, shularni qaysidan to'g'irlab, mana gips bog'lab qo'ydik. Hamma zarajaga qarshi kollar olyapti, 2 xil antibiotik olyapti. Hozir umumiy holati yaxshi. 5 kun davomida reanimatsiya bo'limi deyapti. Bolalar reanimatsiya bo'limida. Ammo shokli holatdan chiqqandan keyin son suyagida sinig'i bor. Kecha biz bu yerga o'tkazib tosh qo'yib, mana tijini bilan davolayapti. Chunki bu 5 yashar qizcha, ular operatsiya bo'lmaydi. Mana shu toshni to'g'irlab, suyagini joyiga solib, shu holatda yaxshi.
20 kundan keyin gipsga olamiz, yoki bitishgandan keyin. Gipsi yana bir ay turadi. 50 kunda yuvib ketadi. Hafta davomida respublikamizning barcha hududlarida targ'ibot tadbirlari, jumladan avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash va haydovchilar hushyorligini oshirish maqsadida avtokarvonlar harakatlantirilib, yo'l harakati yosh targ'ibotchilari klubi a'zolari tomonidan istirohat bog'lariga tashrif buyuruvchi mehmonlarga yo'l harakati qoidalariga amal qilish bo'yicha tavsiyalar berildi. Mahallabay kvadrat ishlash tizimi doirasida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari xodimlari tomonidan haydovchilarni hushyorligini oshirish, turli darajadagi avtohalokatlarni oldini olish maqsadida respublikaning barcha hududlarida yo'l transport hodisasiga uchrab ayanchli ko'rinishga kelib qolgan transport vositalari ishtirokida avtokarvonlar harakatlantirilmoqda. Namangan, Xorazm va Navoiy viloyatlarida bozorlar, shoh bekatlar, aholi gavjum maskanlarida harakatlantirilgan avtokarvon doirasida fuqarolar uzoq yo'lga doimiy harakatlanadigan haydovchilarga targ'ibot va tushuntirish ishlari olib borildi. Unda harakat vaqtida hushyorlikni oshirib, tezlikni kamaytirish, nosoz transport vositasini boshqarmaslik, yo'l belgilari va ishoralariga qat'iy amal qilish, yetarli tajriba bo'lmasa uzoq yo'lga otlanmaslik borasida ogohlantirishlar berildi. Hozirda respublikamizning barcha hududlarida avtomobil qatnov yo'llarida ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish va haydovchilarning harakat madaniyatini oshirish borasidagi targ'ibot tadbirlari davom etmoqda. Ko'rsatuvni yakunlar ekanmiz, harakat ishtirokchilarini ogohlikka chaqiramiz. Kunlarni isishi haydovchilarda harakatlanish vaqtida toliqish yoki uyquga ketish holatlarini keltirib chiqaradi. Hurmatli haydovchilar, transport vositasida harakatlanayotgan vaqtingizda toliqish yoki charchash alomatlarini sezdingizmi? Aslo harakatni davom ettirmang. Yo'l chetida to'xtab, biroz dam oling. Shundan keyin harakatni davom ettiring. Shu o'rinda yo'lovchilarga ham murojaat etarkanmiz, uzoq masofaga yo'lovchi sifatida harakatlanishdan avval haydovchida charchoq alomatlari yo'qligiga qat'iy ishonch hosil qilgandan so'nggina yo'lga otlaning. Harakatlanish davomida haydovchini yo'l harakati qoidalariga, ayniqsa tezlik me'yorlariga amal qilayotganligini, charchash va uyquga ketmasligini nazorat qilishingizni va manzilingizga sog'-salomat yetib borishingizni so'raymiz. Hafta davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea va hodisalar bilan men Dilnozir Jabova tanishtirdim. Eng so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali o'zbek va rus tillarida olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tunu kun xalq xizmatida va sizning yoningizda ekanligini unutmang. Hafta davomida a'lo kayfiyat, xavfsiz va ravon yo'llar hamrohingiz bo'lsin.